Assalomu alaykum azizlar. Bugun bizlar Jannat makon ulkamizning yana bir so'lim go'shasini ko'rsatish maqsadida Zominga keldik va bugun biz sizlarga Zominning go'zal manzaralari va go'zal tabiatini ko'rsatamiz. Ko'pchilik insonlar Zomin tog'larini Shvetsiyaning Alp tog'lariga o'xshatishadi. Zomin tog'lari haqiqatdan ham Alp tog'lariga o'xshaydimi yoki o'xshamaydimi? Videoni oxirigacha kuzatinglar va kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Azizlar, meni ko'rib turganingizda Zominda ham suv ombori bor. Xuddi o'sha chorva suv omboriga o'xshash. Lekin chorva suv omboridan farqi, bu yerda cho'milish uchun sharoitli qilinmagan. Agar bu yerda ham o'sha dam oluvchilar uchun sharoitli qilinsa, katamaran, skuter, shunga o'xshash turli xil ko'ngilochar xizmatlar yo'lga qo'yilsa, bu yerda ham dam oluvchilar soni va sayohatchilar soni keskin darajada oshsa kerak. Balki buni ham o'ziga yarasha sabablari bordir. O'rtoqlar, mana bahor ham keldi. Bahor kelganda ko'pchilik shunaqa tabiat qo'ynida, go'zal manzaralarda dam olgisi keladi. Oila davrasida, do'stlar davrasida. Lekin shunaqa go'zal manzaralar topishda qiynaladi. Va endi buni yechimi bor, dam ol us. Dam ol usni kuzating va biz sizlarga shunaqa go'zal manzaralar topishda yordam beramiz.
4 kilometr, Dubai 2015 kilometr. Sherbulog'dan ozgina tepaga chiqqaningizda shunaqa yo'l belgiga ko'zingiz tushadi. Va ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin. Bu yo'l belgilari nimaga qo'yilgan? Betga keladigan sayohatchilar, turistlar o'z yurtidan qanchalik uzoqdaligini bilish maqsadida shu yo'l belgilari qo'yilgan ekan. Zomin tog' yon bag'irlari shundoq archazorlar bilan qoplangan. Mana o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Adashmasam, bitta archa o'zidan bir kecha kunduzda 3 kishiga yetadigan kislorod ishlab chiqarar ekan. Demak, bu yerda kislorod keragidan ortiq. Va sizlarga tavsiya qilaman, betga kelib dam olishingizni va shu toza havodan to'yib-to'yib nafas olishingizni. Bu inson organizmiga foydali va insonning kayfiyatini ham ko'taradi. Zominning shunaqa go'zal manzaralari va tabiati insonni sayohat qilishga chorlaydi. Zomin milliy tabiat bog'iga kirganingizda har bir kilometrda ko'zga tashlanadigan narsa ushbu qurilma va unga osilgan o'simlik supurgiga o'xshash. Bu o'simlikning nomi chiya o'simligi deb atalar ekan va bu o'simlik olovda yonmas ekan. Ya'ni ushbu bog'ga xudo saqlasin, yong'in ketsa ushbu o'simlik yordamida yong'inni bartaraf qilishar ekan. Azizlar, mana Zominga bo'lgan sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlar Zomin dam olish maskaniga Toshkent shahridan kelmoqchi bo'lsangiz, 200-220 km, 3-3,5 soat vaqt ketar ekan. Zomin milliy tabiat bog'iga kirish narxi har bir kishi uchun 13,5 ming so'm ekan. Dam ol uzni kuzatishda davom eting.